Qoraqalpog'istonda inson salomatligiga salbiy ta'sir ko'rsatuvchi, mamlakat byudjetiga esa iqtisodiy zarar keltiruvchi qalbaki aksiz markalari bilan qadoqlangan alkogol mahsulotlarining noqonuniy savdosiga chek qo'yildi. Qo'lbola usulda ishlab chiqarilgan alkogol mahsulotlarining noqonuniy aylanmada bo'lishining oldini olish maqsadidagi hamkorlikdagi tezkor tadbir Qoraqalpog'iston Respublikasi bojxona boshqarmasi kontrabandaga qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan Davlat xavfsizlik xizmati, Ichki ishlar vazirligi va Nokus vino zavodi aksiyadorlik jamiyati xodimlari bilan Qorauzak tumani hududida amalga oshirildi. Hozir shu haqda. Tadbir davomida oldindan kuzatuvga olingan fuqaro shartli xaridorga 240 shishada jami 120 litr qo'lbola usulda tayyorlangan hamda qalbaki aksiz markalar bilan markirovkalangan Qaratov nomli alkogol mahsulotlarini sotayotgan vaqtda to'xtatib qolindi. Mazkur fuqaroning yashash xonadoni belgilangan tartibda xodimlar ishtirokida ko'zdan kechirildi. Natijada ushbu xonadon jami sifatida foydalanib kelinayotganligi hamda u yerda jami 394 shishada 197 litr qo'lbola usulda tayyorlangan hamda qalbaki aksiz markalar bilan markirovkalangan Qaratov nomli alkogol mahsulotlari saqlanayotganligi ma'lum bo'ldi. Xuddi shunday yana bir holatda boshqarmaning kontrabandaga qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan Qoraqalpog'iston Respublikasi Davlat xavfsizlik xizmati Nokus vino zavodi aksiyadorlik jamiyati xodimlari bilan hamkorlikda sifati kafolatlanmagan qo'lbola usulda tayyorlangan 155 litr alkogol mahsulotlarining noqonuniy savdosiga chek qo'yildi. Mas'ul tuzilmalar tomonidan Nukus shahrida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida oldindan kuzatuvga olingan shaxs o'ziga tegishli bo'lgan Gentra rusumli avtotransport vositasida qo'lbola usulda tayyorlangan hamda qalbaki aksiz markalar bilan markirovkalangan 299 shishada jami 155 litr Qaratov nomli alkogol mahsulotlarini shartli xaridorga 6 million 300 ming so'mga sotayotgan vaqtda to'xtatib qolindi. Mazkur holatlar yuzasidan bojxona organlari tomonidan tergovga qadar surishtiruv harakatlari olib borilmoqda.